do'st, endi ü harfi ailesini ziyorat qilamdiq. Baş ü, yalğız ü, ayaq ü, oğlanmı ü. Paq ördek selip ötük düştü suğa, ötkini ip kaçtı aksak boğa. Derek buva, sizni kesip düşü yasayman. Yo'q, oğlum. Men kesilsem qandoq yaşayman? Tügü akka negi mangdın? Tekli makonga. Oynaydigan oyun var mı kumның astıda? Ko'zing içip mingin mağa, ey kichik bala. Buğularning izlerini ko'zday sağa. Qari örük pişti, beşimga tushdi, achchiqim kelib yeb oldim uni. Tega ö'ni qo'ysak, tö bo'ladi. T ö tö. B'ga ö'ni qo'ysak, b bo'ladi. B ö b. S'ga ö'ni qo'ysak, sö bo'ladi. S ö sö. T ö tö t töt. S ö sö s söz. Ötke nani qo'ysak, ötna bo'ladi. Öt öt. Ne ana ötna. Böge rani qo'ysak, böra bo'ladi. B ö bö. Re ara böra. Yezada. Şəhərdə oxuyduğan bir qız tətil günlərini yezdiki bovusinin öyüdə ötküzübdü. Ma, ödek, sodun çık, sonu bulguma. Vak vak, vayca, ötkütaz. Men bilen nemi çatıqın, vak vak. Ma, menin içidiğin suyumunu bulgudun. Meni tırlamay çapsan sodun çık. Sakal valak tekkü, sen begi ölüsen şundak mı ballarım? Şundak. Bova, nime yapapsan? Qolundaki nima o? Yurtimizning esil mevasi qari o'rik. Alay qizim yegin. Bek tamlikan bova. Shunda qizim. Tamlik bo'pli qolmasdan yana nurg'un kasallarga shifo bo'ladi. Men chiqib sana o'shkidan birini so'yib kavob qilib beray. Etkingni ekib beray bova. Eski kavob yeydigan bo'ldik. Bova. Ne bo'lding qizim? Qarab beqni, ko'zimga bir narsa kirib ketdi. Qo'lingni tusha qizim, men qarab baqay. Ko'nlarda ko'zing og'risa qo'lingni tat, tishing og'risa tilingni tat deydigan gap bor. Ko'zingni o'g'limig'in bir damdan keyin yaxshi bo'lib ketsa. Ma'qul bova. Qizim, ta'til kunlaringni yezda o'tkazganligingdan rozi bo'ldingmi? Rozi bo'ldim. Men har ta'tilda yezga kelib, yezining saf havosidan nafaslanaman. Shunda qil qizim, saf havo tanga davo. Shundoq qilib, uning ta'til kunlari nihoyatda ma'nilik o'tibdi.